Ilk ijodimiz Nodirbek bilan, aziz muxlislar. G'iybat qilsang, g'iybat topasan. G'urbat qilsang, g'urbat topasan. Qaytar dunyo, derlar bu dunyo. Hurmat qilsang, hurmat topasan. Ig'vogarlar gap topar yo'qdan. Dilozorning yuragi o'qdan. Bo'xtonlarning javobi bo'xton. Tuhmat qilsang, tuhmat topasan. G'iybat qilsang, g'iybat topasan. G'urbat qilsang, g'urbat topasan. Qaytar dunyo, derlar bu dunyo. Hurmat qilsang, hurmat topasan. Shunaqa qilsa bo'ladi shekilli manimcha. Endi bahoni muxlislar berishadi. Albatta, muxlislar berishadi. Duoda bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'linglar.